rizq haqida qayg'urish ko'pincha mana shu narsalar sabab bo'ladi. Ba'zan hamma narsaga ham ko'pincha dunyoning muhabbati, molga ortiqcha mehr qo'yish va hokazo. Ulamolar aytadilarki, "Iza ahammaka rizqu g'adin, faman yakfalu laka quduma g'adin." Agar sen uchun ertangi kunda rizqi muhim bo'ladigan bo'lsa, shunchalik o'zi shu ertani senga kelishini kim kafolatlaydi? Sen ertangi kunda rizqini o'ylayapsan. Ertangi kun keladimi yo'qmi sen uchun kim uni kafolatini beradi? Va iza ahzanaka ma hadasa bil ams, faman yu'idu lakal ams. Kechagi kuningda qilgan ishingdan sen g'amgin bo'lib yurasan, unuta olmayapsan. Senga kechagi kuningda kim qaytarib beradi? U narsa o'tdi. Tavbangni qil. Shunda bir nozik farq bor birodarlar. Biz Alloh subhanahu va taologa qanday gumon qilsak, u zotni shunday topamiz. Alloh taoloni kechirguvchi deb gumon qilsak, kechirguvchi topamiz birodarlar. Biz bir gunoh qildik, bir xato qildik. Astoydil tavba qildik. Astoydil. Astoydilligini qayerdan bilasiz? Shu gunohga qaytmayapsiz. Boshqa qilmayapsiz uni. Alloh taolo qabul qildi, gunohimni kechirdi deb hisoblang. Shunday deb umid qiling, shunga ishoning. Chunki inson doimo o'zini bir narsaga aybdor qilaversa, aybdor qilaversa, u o'zini halok qiladi. Yangi hayotga intilish bo'lmaydi. Alloh taolo kechirguvchi deb topib, Allohning marhamatidan umid qilib biz oldinga yurishimiz kerak. Tavbani qilsak-u, yana o'sha gunohni qayg'usi bizni ezaveradi. قال الإمام أحمد الرفاعي مكش كتا تصوف بيرلردن بوغانلار وزلردن طريقات لار ايتاد لار كي إذا أحب الله عبدا بصره بعيوب نفسه أجر الله تعالى بر بندان يحش كورب قصة وش بندان اوزن عيبن كورسات قويات بندان الله يحش كورس بندان اوزن عيبن كوزي كورسات قويات o'zi bilan o'zi avvarov qoladi o'sha banda. O'zini aybi bilan, o'zini gunohi bilan nima bo'ladi natijada? Boshqalarga chalg'imaydi. Boshqalarga avvora bo'lishga uni imkoni vaqti bo'lmaydi keyin. Ana shunday qilib valiylik yo'liga yuriladi. Inson o'zini muhokama qiladi, o'zini to'g'rilaydi. Har qanday qilib biz bilmagan, ustida tepasida turmagan narsani muhokama qilishimiz mumkin. Unga taklif ham qilinmaganmiz. U bizning vazifamiz ham emas, balki undan qaytarilganmiz. Bugun agar e'tibor qilsangiz, mana shu ijtimoiy tarmoqda bo'layotgan narsa, endi hayotni real tomondan ko'rmayapmiz biz. Virtual tomondan ko'rish odat bo'lib qoldi. Ijtimoiy tarmoq ko'pincha oson ko'rinadi shu yerda. Odamlarning o'zini tutishi, madaniyati. Faqat muhokama qilish fikr bildirish mana shu narsaga avjob ketyapti. Abu hal yuqoridagi Ahmad Rifoi qaddasallohu sirrohuning gaplariga teskari bo'lyapti. Agar Alloh bandasini yaxshi ko'rib qolsa, o'sha bandasini ayblarini o'ziga ko'rsatib qo'yadi. Boshqani aybmi, faqat o'zini xatolarini aybini ko'radigan bo'lib qolar ekan banda. Keyin o'zi bilan o'zi mashg'ul bo'lib qoladi. Sulaymon payg'ambar alayhisalom Alloh taolo u kishiga ham nubuvat ham dunyoning hukmdorligini bergan edi. Qushlarni, hayvonlarni tilini tushunar, shamollar, jinlar u kishiga tobe edi. Sulaymon payg'ambar ikkita qushni o'zaro janjalliga quloq solib qoldilar. Er-xotin qushlar, chumchuqlar. Er-xotin chumchuq urushyapti. Eri xushomad qilyapti, ayoli yo'q deyapti. Shunda quloq solib turasizlar, Sulaymon alayhissalom, haligi erkak chumchuq agar xohlasang deyapti, xotiniga aytyapti. Sulaymonni qubbasini olib dengizga otaman kerak bo'lsa deyapti. Sulaymon alayhissalom eshitib tabassum qilib kuldilar va chaqirdilar. So'radilarki, sen rostdan qo'lingdan keladimi meni qubbamni dengizga otish? Desa, la ya nabiyalloh deb taligi chumchuq.
Yo'q, ey Allohim payg'ambari. Axir erkak o'zini ayoliga doim ziynatlaydi. Oshiq gapirgan gapiga malomat qilinmaydi, deb javob berdi. Va ayoliga yuzlandilar Hazrat Sulaymon. Sen nima uchun bundan qochasan, deyaptilar. Nima uchun qochasan? Holbuki bu seni yaxshi ko'rar ekan. Yo'q, ey Allohim payg'ambar, dedi haligi chunchuqni ayoli. Bu meni yaxshi ko'rmaydi, faqat shuni iddao qiladi xolos. Bu mendan boshqani ham yaxshi ko'radi. Shunda Hazrat Sulaymon alayhissalomda ilohiy bir xavotir keldi. Qanday qilib bir chumchuqcha, chumchuqning bir ayoli bitta qalbga ikkita muhabbat sig'masligini tushunyapti. Qanday qilib inson boshqalarni ham yaxshi ko'ra turib Allohni yaxshi ko'raman deya oladi? Qanday qilib inson dunyoni yaxshi ko'rib shuning ustida yana Allohni yaxshi ko'raman deya oladi? Deb shundan ta'sirlandilar va qattiq yig'ladilar. Duo qilarkan Alloh subhanahu va taologa qalblarda yolg'iz o'ziga muhabbatni joylashni so'rar edi Hazrat Sulaymon alayhissalom. Biz muhabbat qo'yayotgan dunyo bizdan oldingilarga ham vafo qilmagan. Bizni bobolarimizga ham, ajdodlarimizga ham vafo qilmagan. Bizni avlodimizga ham vafo qilmaydi bu dunyo. Shuning uchun dunyoning muhabbati bizni esimizda og'dirmasin birodarlar. Alloh subhanahu va taolo rizqni barob beradi. Ozgina kutishni bilsak, sabr qila olsak bizni ochdan o'ldirmaydi. Lekin asli qiymatli narsani esdan chiqarmaylik. Shoirlar aytadilar, arab shoirlari. Al wajidun al ghina wal adimun an nuha. Boylik topdilar, lekin asli zuhdu taqvoni yo'qotdilar. Boylik topish evaziga zuhdu taqvolari yo'qoldi. Laysa allazi wajadu mithla allazi adamu. Ammo bilmaydilarki topgan narsalari yo'qotgan narsalardek bo'la olmaydi hech qachon. Ha birodarlar. Shuning uchun doim bizga lozim bo'ladigan narsa uquvvat. O'tgan haftada Turkiya davlat rahbarini bir ma'ruzasi tarqaldi. Uquvvat birlik haqida ijtimoiy tarmoqlarimizda tarjima qilib ham tarqaldi. Albatta, u kishi u ma'ruzalarni tarix kitoblaridan olib gapiryaptilar. Men o'sha ma'ruzalarni eshitib qolib, tarix kitoblariga qarab shu voqeani ham topdim. Bu tarixda bo'lib o'tgan voqea. Qachonki birlik yo'qolsa, musulmonlar doim mag'lub bo'lganligi bu isbot tarixdan. Chingizxonning nabirasi Hulakuxon 1258-yilda milodiy Bag'dodni qanday bosib olganligi, Bag'dodda o'sha g'arotda qatnashgan musulmon tarixchilar tomonidan yozib qoldirilgan. Shunday kuchlik xalifalik markazi Abbosiy xalifalardan xalifa Mu'tasim edi xalifa shunda. Bag'dod poytaxt edi. Ungacha Mo'g'ullar butun musulmon mamlakatlarni bosib bordi. Lekin xalifa parvo qilmadi. O'zini kuchiga ishonib qoldi. Boshqalarga yordam bermadi, qo'shilmadi. Jaloliddin Manguberdi bor yordam so'rasa yordam bermadi masalan. Navbat o'ziga yetganda chorasiz qoldi. Tarixda har xil rivoyatlar keladi. Bag'dodni bosib olinganda 200 ming, birlari 400 ming, hatto 1 milliongacha odam qatl qilingan deyiladi. Poytaxt aholisi, erkaklar, qo'liga qurol tutish kerak deganlar, so'ngra qariyalar ham, ayollar ham ayamay qirg'inbarot qilingan. O'shanda aytadilarki, Hulakuxon shahar tashqarisida chodirni o'rnatdi va shaharni qamal qildi. Va dediki, shahar musulmonlariga sizlarning eng olimlaring bilan gaplashmoqchiman. Qaysi birlaring olimroq bo'lsa, shu kelsin meni oldimga. Kim Mo'g'ul zolim hukmdorni oldiga borishga jur'at yetadi? Hech kim. Axir bir Qozixon degan yosh, hali soqollari ham chiqib ulgurmagan madrasa mudarrisi, ustoz men boraman dedi. Hulakuning oldiga. Chiqaman dedi. Borar ekan o'zi bilan bir tuyani, bir echkini va bir xo'rozni ham olib oldi. Hulakuxonning chodiriga kirganda Hulagu unga boshdan oyoq razm soldi.
Sonra dedi ki, menin karşımda çıkarış için izlab izlab seni toptular mı? Yoksan ki o degen manada. Şimdi kazahana etti. Eğer katta rağı bilen gaplaşmakçı olsan, çık taşkarda tüye turuptu. Eğer sakalı var bilen gaplaşmakçı olsan, yanında içki hem var. Eğer avazı çıraylı rağı bilen gaplaşmakçı olsan, horoz ham olib kelganman dedi. Shunda Hulagu bu yosh yigitning oddiy bola emasligini tushunib yetdi va ikkita savol beraman dedi. Birinchi savolim, meni bu yerga nima olib keldi? Shunda Qozixon javob berdi. Seni bu yerga olib kelgan narsa bizning gunohlarimiz bo'ldi. Biz bir-birimizni unuttuk. Alloh taoloning ne'matlarini qadriga yetmadik. Bir-birimizga qarshi bo'ldik, ixtilof qildik, noshukurlik qildik. Alloh taolo bergan ne'matlarni bizdan olish uchun boshimizga seni yubordi dedi. Unda xo'sh aytchi dedi Hulagu. Meni bu yerdan nima olib ketadi? Biz qachon o'zimizga kelsak, bir bo'lsak, birodar bo'lsak, hem cihat ittifak olsak, Allah'ın nimetlerini kadrige yetsek, şükür kılsak, seni bir yerde bir an nasıl işlep duralmaydı diye cevap verdi. Hulagu Bağdat'ta yaksan kıyken, Bağdat'ta yaksan kıyınca Mu'tasim Abbasi halifanı öldürmeyi duradı. Ta özünün paytahtını harap bogalligini kursun. Sonra Mu'tasim'ni atlar astıge salıp tepkiletip öldüredi. O'g'illarini, oilasini hammasini o'ldiradi. Faqat bittasini Mo'g'ulistonga olib ketadi ko'rsatish uchun. Mu'tasimni o'ldirar ekan, uning xazinasida yiqqan tillolarni hammasini uyib-uyib ko'ziga ko'rsatadi. Agar sen, dedi Hulagu Mu'tasimga, mana shu tillolarni bosib yotmasdan har birini bitta nayza qilganingda ham men senga kira olmasdim deb javob bergan. Ya'ni dunyoga mehr qo'yib, butun hukumatni, idorani izdan chiqarib, birlikni yo'qotib, aysh-ishratga berilgan o'sha davrdagi xalifalik bir mo'g'ul qonxo'rining oldida ana shunday yakson bo'lgan. Hulagu uzoq umr kechirmadi. 48 yoshida Bag'dodni xarob qilgandan keyin 7 yildan keyin og'ir kasallik bilan vafot qilib ketadi. Ammo musulmonlar olgan jarohat hech esdan chiqmaydi. Musulmonlar olgan bu saboq qaniydi har bir asrda yoki bugungi asrimizda bizga saboq bo'lsa. Men eski davrlar aytayapman. Yangi davrlarga ham bir e'tibor qilaylik. Bizda Buxoro amirligi, Qo'qon xonligi, Xorazm Xiva xonligi ajralib, bir-bir bilan birlashmay turib o'g'irlik kuchaygan, harom ishlar, fahshlar ko'paygan, zulm ortgan bir davrda Alloh taolo Chor Rossiyasini boshimizga olib keldi. Bizdan ne'matlarni olib qo'yish uchun. Chor Rossiyasi ma'lum bir muddat turdi, tartib saqladi, o'g'irliklarni to'xtatdi deydi. So'ngra u ham izdan chiqdi, chunki o'zi zalolatdagi tuzum edi u. Alloh taolo ularning boshiga balsheviklarni olib keldi. Balsheviklar ham 70 yil hukm surdi. Dahriy tuzum. Alloh taolo ana shunday qudratli tuzumni ich-ichidan yo'q qildi. Qachonki zulm haddan oshgach. Biz ana shu tuzumdan chiqib istiqlol bo'lgan davlatmiz, xalqmiz. 20 necha yil bo'ldi. Albatta bu oson emas. Lekin o'zimiz shundan xulosa olaylik birodarlar. Shundan saboq olaylik. Tarixda qilingan xatolarni takrorlamasligimiz uchun tarix bizga saboq bo'ladi. Qur'onda tarix oyatlari ko'plab keladi.